Kuni kecha Medion klinikasiga Tojikiston Respublikasidan navbatdagi bemor, aorta klapanining kritik stenozi tashxisi bilan tashrif buyurdi. Aorta klapanida yuqori gradient 124 o'rtacha toqson. Mana, bemor operatsiya qilish xonasiga olib kelindi. Biz ayni paytda operatsiyaning asosiy bosqichini boshlash arafasidamiz. Ko'rib turganingizdek, operatsiya sun'iy qon aylanishi sharoitida amalga oshirilmoqda. Operatsiya davomida qon yo'nalishini o'zgartirish uchun aorta klapanini protezlash rejalashtirilgan.